Turibsan-ku. Shu veli ham mana bunaqasiga o'tish kerak-da. Ana ham mana bunaqasiga bosish kerak. Bu qaramaysanmi, блядь? Ikkita debil. Aytaman o'zi. Mana shu доставка ni, блядь, joninglarni xatarga qo'yib yuborasizlar, bor. Mana boshqacha ekan, orqalarida ham narsalari bor ekan, bagajlari. Boshqacha ekanmi? Ana akkumulyatormi ikkinchisi? Nechi kilometr вообще? Yo'q, e? Kuniga 70 yurasizmi o'zi? Kuniga 70 yurasizmi? Bitta batareyada 70 yuraman. Bittasida 70 yurasiz. Ha, общий 140. Ha, shunaqa. Yo'q, e? Nechi bosadi bu? Tezligi past, lekin 45 yuraladi. Ha, yomon emas u 45 ham. Bila, man uni aralashtirasiz, qo'yib haydab ketaverasiz yana. Va, bila. Mazza ekanda. Bir 100 da yurib bersa zo'r bo'lardi. 100 70 lar yuradi deyapman. Bila, sallaga mana shu скорость bo'lsa-da sizlarga, ha? Bila, o'zi нормальный haydamaysizlar-da yo'lda bor. Tiqilaverasizlar hamma joyga. Kamda baribir yaxshi haydaydigan bolalar. Ana hozir bitta Vellini urib ketay dedim mana bu. Ha. Velli ham mana bunaqasiga o'tyapti, bu ham bosyapti, men bilan bosishaman deb. Sal qoldi. Qarab haydamaydi ko'pchilik. Ha, ko'pchilik qaramaydi. Qarash kerak-da, внимательный bo'lish kerak. Nima qilyapti bu yerda? Nima qilyapsan? Nima o'tdan kelyapsan? Nima aldayapsan? Nima o'tdan kelyapsan? Ha? Sen xorim eding или gumma eding? Aldoqchi, diyetamish. Assalomu alaykum. Xo'jayin Samaringiz kirib qopti. Qaysi biriga? Orqasiga. Mana, Sekin olib kelish kerak. Iflos kirganini qaranglar. Ozgina qo'yib yuboribdi ham. Сволочь.